Ishqibozlari, bugun biz PicsArtdan yana bir rasm tayyorlaymiz va ketdik bo'ldi. Bugun biz, короче, edit rasm tayyorlaymiz. Yuta haqida. Birinchi JJK background top, background topish kerak, qanaqadir yozilishini bilmayman. Foto fucking nima? Короче, do'stlar, mana buni tanladim. Shibuya stansiyasi. Shibuya. Shibuya. Foto. Nima yapti shu yerda? Shu yerda ZB qilyapti. Remix qilamiz. Ana bo'ldi. Jujutsu Kaisen deydi. Jujutsu Kaisen animesi. Ay chiqishni boshladi. Chiqdi mana. Mana. Bulla, короче, chiqdi. Bitta bo'lsa kerak, nima Hito, Darmaletto, endi stiker tanlaymiz. Yuta. Yuta haqida. Endi ko'p-ko'p mana shunaqa uzun videolar chiqishi uchun obuna bo'lamiz. Давай. Biz, короче, 100 ta bo'ldi. 100 tadan oshdik. Да. Nigger. Yuta. Yuta. Yuta bo'ldi. Okotsu. Yuta Okotsu. What the fuck? Topish kerak. Вообще zo'rini topish kerak. Короче, mana. Aura. Haqiqiy aura. Nigger. Aura. Mana endi CapCut. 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 Ha, bilmadim. Nima bu? Nima bu? CapCut qani? Oldin chiqib kelardi-yu. Asabi buzib. Mana shuni ham qo'yib qo'yamiz. Instagram logosini qo'yaymi yo YouTube? Ha, Instagram. Instagramni qo'y. Something vlog. Something vlog. Juman tanlaymiz. Bu nigger. Давай. Shuni qilamiz. Bo'ldi, buni bloklab qo'yamiz. Bunga endi hech kim tegmaydi. U edit boryapti. Короче, shu video bilan ertaga edit chiqadi. Instagram. Instagram. Instagram logo. Виша, виша, не, не, не. Putu, putu, putu. Qani Instagram, Instagram chiqib kelsangchi, ey. Yaxshilikcha chiq bilay. Chiqmay. Короче, bo'ldi. Instagram umuman chiqmayapti. Короче, kesib qo'yaman o'rnini. Tuhmat bo'lyapti. Mani Instagramim logosini ostida bila. Instagram logo, Instagramimizni qo'yib qo'yamiz короче. Loh. Like bosib obuna bo'lamiz. Like bosamiz, obuna bo'lamiz. Qani? Chiqmayapti. Instagram desam nima chiqib kelyapti? Facebook post. What the fucking? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Instagram deb o'tiribman bilan nima qayerdan? Instagram chiqib kelishing bor, asab buzdi. Короче, mening mos kelmasa ham bizga ko'taramiz. Pasaytirish kerak ekan. Mana, короче, bo'ldi, bo'ldi. He, bo'ldi. 5 minut bo'lib ketdi, bilan. Hammaga rahmat. Mana tomosha qilganlaringiz uchun Yuta Okotsuki bo'ldi. Okotsukiga tayyorladik. Ana endi keyingi videoda kimga tayyorlashimizni aytib o'tasizlar, negerlar, va bu Telegram kanalimni ana yozib qo'yganman. Kanalim bo'sh sahifasida yozib qo'yganman. Desinger kanalimga ham tashlayman. O'zim rasmiy kanalimga ham tashlayman. Короче, chiqib ketdi. Короче, bo'ldi. Rahmat mana tomosha qilganlaringiz uchun. Rahmat o'zimni obunachilarim. Rahmat sizlarga. Xayr bo'ldi.